Islom bank ishi ijara va ijara muntaqisi. Dastlabki rejalar. Birinchi, ijara nima? Ijara muntaqisi, ijaraga ipoteka hamda xulosa. Ijara nima? Ijara va ijara muntaqisi o'rtasidagi farqni tushunishimiz uchun dastlab ijara nima ekanligini ham bilishimiz kerak. Ijara bu ijoriya so'zidan olingan bo'lib, tarixiy etnografik atama hisoblanadi. Islom dini tarqalgan mamlakatlarda dehqonlarning yer egalaridan ma'lum bir yerni ma'lum bir pul evaziga ma'lum bir vaqtga foydalanishga olinishi ko'zda tutilgan. Er egasi agar haqni hosildan ulush sifatida oladigan bo'lsa, bu muzora deb atalgan. 20-asrning 20-yillarga qadar O'rta Osiyoda ijara keng tarqalgan. Sababi asosiy yerlar mulkdorlar qo'lida bo'lgan hamda dehqonlar qo'lida deyarli yer bo'lmagan hamda O'rta Osiyo o'sha vaqtlarda ham dehqonchilikka asosan dehqonchilik bilan shug'ullangan. Ijara munosabatlarining obyekti va subyektlari. Ijara bu ijaraga oluvchi, ijaraga beruvchi o'rtasidagi munosabatlar majmui hisoblanadi. Unda ijara munosabatlarining obyekti bu ijaraga berilayotgan obyekt, mol-mulk, ya'ni bular nafaqat yer, balki korxona, ayrim ishlab chiqarishlar, sexlar, fermalar hamda boshqa bo'limlar, tashkilotlar bo'lishi mumkin. Ayrim binolar, inshootlar bunga kiradi. Ijara munosabatlarining subyektlari esa bu mol-mulk egasi yoki uni vakil qilgan idora, shu jumladan chet el yuridik va jismoniy shaxslar ham bo'lishi ham mumkin. Xalqaro tashkilotlar ham bunga subyekt bo'lishi mumkin. Endi biz ijara haqida tushunchaga ega bo'lib bo'ldik. Endi ijara muntaqisi haqida aytishimiz mumkin. Ijara muntaqisi ya'ni ijara muntahiya bitamlik. Islom moliyasida qo'llaniladigan ijara, ya'ni islomiy lizing hisoblanadi. To'liq nomlari ijara muntahiya bitamlik hamda ijara muntaqisi. Egalik huquqiga o'tuvchi ijara degan ma'noni bildiradi. Ijara muntaqisining mohiyati bunda bank Islom moliya instituti mulkni sotib oladi va mijozga ijara sifatida beradi. Mijoz esa har oy to'lov qilib, mulkni bosqichma-bosqich sotib oladi. Ijara muddati tugaganda mulk butunlay mijoz mulkiga o'tadi. Oddiy so'z bilan aytganda, islomiy lizing haram foizli kredit o'rniga qo'llaniladi. Misol qilib aytadigan bo'lsak, siz uy yoki mashinani olasiz, bunda bank sizga uni sotib oladi, bank balansiga o'tadi mulk, keyin esa bank balansi bank sizga agent sifatida ta'minlik shartnomasi, ya'ni bunda ijara muntaqisida tuziluvchi shartnomaning nomi ta'minlik, uni sizga shartnoma asosida beradi, siz undan foydalanasiz hamda har oy ma'lum bir summa to'laysiz. Har bir to'lov bilan sizning ulushingiz ortib boradi, oxir oqibat esa mulk to'liq sizning nomingizga o'tadi. Ijara muntaqisi va oddiy lizing o'rtasidagi farq. Biz asosiy jihatlarni ko'rib o'tishimiz kerak, ular o'rtasidagi farqni bilishimiz uchun. Oddiy lizingda egasi lizing muddati tugaganda kompaniya egasi nomiga o'tadi yoki lizing mijoz nomiga o'tadi. Bunda esa ijara muntaqisida bosqichma-bosqich mijoz egasi bo'lib boradi. Asosiy farq bunda egalik huquqi lizingda to'lovlar tugagandan so'ng 100% miqdorda sizga o'tadigan bo'lsa, bunda misol uchun ijara muntaqisida bosqichma-bosqich, ya'ni siz to'lagan to'lovingizga mos ravishda sizga huquq o'tib boraveradi, yer egaligi yoki mulk egaligi huquqi. Foiz bormi? Albatta, oddiy lizinglarda foiz bor. Tijorat banklari o'zining foizlarini belgilagan. Oddiy lizingda foiz balandroq bo'ladi ipotekada, chunki bu uzoqroq muddatga beriladi. Islom moliyasidagi ijara muntaqisida yo'q islom qonunlariga muvofiq, chunki ribo harom qilingan. Bank o'zining foydasini qo'yadi. Shartnoma turi. Tijorat shartnomasi oddiy lizingda tijorat shartnomasi tuziladigan bo'lsa, ijara muntaqisida shariat asosida tuziladi. Ya'ni ta'minlik shartnomasi tuziladi. Bu shartnomaning nomi. Tijorat shartnomasida nima aytilgan? Agarda siz to'lolmay qolsangiz, to'lovga layoqatsiz bo'lib qoladigan bo'lsangiz, bank sizdan mulkni olib qo'yadi. Shariat asosida esa unda sizni ma'lum bir to'lagan to'lovlaringiz qaytariladi. Asosan
shularga ko'zda tutilgan. Yakunda mulk kimga o'tadi? Odatda mijozga sotiladi, ijara muntaqisida esa mijoz tekinga yoki ramziy to'lov evaziga o'tadi. Amaliy misol sifatida ko'rishimiz mumkin. Siz misol uchun ma'lum bir shaxs 200 million so'mlik uy olmoqchi. Islom banki uy uchun 200 million to'laydi. Siz uydan foydalanasiz va oyiga 3 million so'mdan 7 yil davomida to'laysiz. Biz mana shu yerda asosiy narsani aytib o'tishimiz kerak. Ko'pchilik o'ylaydi, islom moliyasida foiz yo'q, men 200 million so'mlik uyni 200 million to'lov evaziga olaman deb o'ylaydi, lekin aslida bu noto'g'ri tushuncha. 3 million so'mdan 7 yil davomida to'laysiz, ya'ni 252 million so'm to'laysiz. Bunda 200 million asosiy uyning asosiy qiymati, 52 million esa bankning foydasi. Bu haq to'lash qanday bo'ladi? Ikki qismdan iborat bo'ladi. Birinchi qismda mijoz bankka asosiy qiymatdagi asosiy qarzni to'laydi. Ikkinchi qismida esa bank foydasi, ya'ni ijara haqqi to'laydi. Shariatga ko'ra, agar to'lolmay qoladigan bo'lsa, tijorat banklarida unda sizga penya, jarimalar qo'llaniladi. Lekin islom moliyasida bu harom ribo hisoblanadi. Shuning uchun bank sizdan kechikkan to'lov uchun qo'shimcha foyda ololmaydi. Lekin bu sizni mas'uliyatdan xoli qilmaydi. Sizga jarimalar qo'llanilishi mumkin yoki shartnoma bekor qilinishi mumkin. Shartnoma bekor qilish orqali siz to'lagan summalar hisoblab chiqiladi hamda sizga qaytariladi. Ya'ni bunda asosiy qarzdan to'lagan mablag'laringiz qaytariladi. Mulk esa bankka qaytadi, lekin banksiz to'lagan asosiy ulushingizni mulkda sizga tegishli bo'lgan qismini qaytaradi yoki qaytarmasligi shartnomada belgilanadi. Shariat asosida adolatli yechim topiladi. Bunda islomiy moliya institutlari odatda quyidagi yo'l tutadi. Agar siz vaqtincha to'lay olmasangiz, o'lgirish imkoni beriladi, ya'ni sizga ma'lum bir muddat beriladi. Agar to'lovga doimiy layoqatsiz bo'ladigan bo'lsangiz, unda sizda to'lagan ulushingiz hisoblab beriladi. Ba'zi hollarda mulk sotadi va chiqqan puldan sizga tegishli qismi beriladi. Muhim jihat, ijara muntaqisa bu foizli qarz emas, balki ijara asosida mulkni bosqichma-bosqich sotib olish tizimi hisoblanadi. Shuning uchun bunda har ikki tomonning huquq va majburiyatlari aniq belgilanadi. Noaniqliklar bo'lmaydi. Mulk egasi esa sifatida bankning uyning sug'urtasi va asosiy ta'miriga mas'ul hisoblanadi. Siz esa foydalanuvchi sifatida vaqtida to'lashga va uyga zarar yetkazmaslikka mas'ul bo'lasiz. Bu 8 ta bosqichdan iborat. Misol uchun buni aytib o'tishimiz zarur. Mijoz uydan foydalanish istagini bildiradi. Mijoz islom bankiga murojaat qiladi. Birinchi bosqichda mijoz asosiy uy joyini olish uchun, ikkinchi bosqichda bank uyni sotib oladi. Bank o'z nomiga uyni sotib oladi va mulk egasiga to'liq to'ladi. Ijara shartnomasi tuziladi va bank va mijoz o'rtasida ijara muntaqisa shartnomasi imzolanadi. 4-bosqichda mijoz uydan foydalanib boshlaydi. Mijoz bankning uyini ijaraga olib yashay boshlaydi. 5-bosqichda har oy to'lovlar amalga oshiriladi. To'lovlar ikki qismdan iborat: ijara haqqi va tepada aytilgandek mulk ulushi, ya'ni uy egasining hissasini sotib olish qismi. Mulk ulushi bosqichma-bosqich mijozga o'tadi. Har oy to'lov bilan mijozning mulkiga ma'lum qismini egallab boradi. Ijara muddati tugaydi, mijozning barcha to'lovlarini yakunlaydi va mulkning 100% egasiga aylanadi. 8-bosqichda esa mulk rasman mijoz nomiga o'tkaziladi, hujjatlar rasmiylashtiriladi, uy endilikda to'liq mijoz mulkiga aylanadi. Bu oxirgi bosqich hisoblanadi. Xulosa, ijara muntahiya bitamlik va ijara muntaqisa bu islomiy moliyada keng qo'llaniladigan, shariat qonunlariga to'liq mos keladigan moliyaviy instrument hisoblanadi. Uning mohiyati shundaki, bank yoki moliya tashkiloti biror mulkni sotib olib, uni mijozga ma'lum bir muddatga ijaraga beradi. Bu ijara muntahiya bitamlik asosan islom moliyasida shariatga muvofiq keladigan lizing turi hisoblanadi. Oddiy lizingdan asosiy farqi, uni bosqichma-bosqich nomiga o'tadi hamda unda foiz penyalar bo'lmaydi. Agar siz to'lamasangiz, penyalar qo'yilmaydi. Agar mutlaqo layoqatsiz bo'ladigan bo'lsangiz, unda sizga to'lagan haqqingiz qaytarib beriladi. Bu asosan shartnomaga asosan bo'ladi. Asosiy tushuncha shular ijara muntaqisa haqida. Menimcha bu haqida to'liq tushunchaga ega bo'ldingiz. Asosan shu.